Bu videoni oxirigacha ko'ring. Aks holda pushaymon bo'lishingiz mumkin. How are you? I'm fine, thank you. Bilasiz, lekin xorijliklar bilan gaplasha olmaysiz. To'g'rimi? Marhamatimizda ko'pchilik yillar davomida ingliz tilini o'rganaman deb, natija chiqmagan kurslarga pul sarflaydi. Grammatika yodlab gapira olmay qoladi. Turon o'quv markazida esa speaking asosida real muloqot orqali o'rgatamiz. Practice makes perfect. Biz aynan shunga ishonamiz. 300 dan ortiq bitiruvchimiz endi erkin gaplashadi, chet elga ketgan, yaxshi ishga joylashgan. Native darajadagi o'qituvchilar, kichik guruhlar, sertifikat, barchasi mavjud. Diqqat! Yangi guruh uchun joylar oz qoldi. Ro'yxat faqat 3 kun ochiq. Don't wait for tomorrow. Bugundan harakatni boshlang. Kanalimizga obuna bo'ling va kommentariyada English so'zini yozib qoldiring.